Assalomu qizlarjonlar, tuzukmi? Sizlar charchamasdan yuribsizlarmi? Qizlar, bugun men sizlarga bir mahsulotni ko'rsatib keldim. Hozir sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan bu mahsulotim shunaqa mahsulot, ya'ni bu Medicube ga tegishli bo'lgan bir Pedirin, Yono Pedirin, Henchok Empala qizlar. Sifati juda ham zo'r. Gramga keladigan bo'lsa 30 milli va ishlatib ko'rganimda degan bir taraflarim bor. Sizlarga ko'rsatay deb kelganman. Ko'ringlar. Medicube'dan aynan shunaqa bir Pedirin xohlaganingizda olishingiz mumkin bo'lgan bir mahsulotda. Ko'rinishi juda ham shirin, o'ziga yarasha tortuvchi bir ko'rinishi bor, chunki nim pushtiranglarni o'ta to'q bo'lgan emas, nim pushtiranglarni rosa ham yoqtiraman. Qizlar, endi hidiga keladigan bo'lsak, hidi juda ham yaxshi. Odam o'ziga rosa tortuvchi bir hidi bor. Shunda olib qaraganingizda bir priyatniy hid berib turuvchi. Hid nima aloqa desanglar, burningizga bir allam balolarni hidi kelib emas, yaxshi hidlar kelib turishi juda ham yaxshi, to'g'ri emasmi? Endi bugun sizlar bilan ozgina Pedirin haqida ham gaplashamiz qizlar. Shu videoni ko'rsanglar yanada birozgina ko'proq ma'lumot olgan bo'lasizlar qizlar. Bugun sizlar bilan Medicube ga tegishli bo'lgan Pedirin Pink peptidi haqida gaplashamiz qizlar. Bu qarishga qarshi bo'lgan mahsulot, terilarni qayta tiklovchi, elastiklik beruvchi, pigmentatsiyaga qarshi kurashuvchi bo'lgan mahsulot. Pigmentatsiya nima deganda, terilarda dog'lar, sepkillar, qorayishlar, teri tonusini o'zgarishi, masalan, bo'yninglar boshqa rang, yuzinglar boshqa rang bo'lgan vaqtida rosa ishinglarga yaraydigan, hajmi esa 30 milga teng bo'lgan bir mahsulot. Tarkibida salmon pedirini bor. Bu losos salmonidan olingan bo'lib, aynan bu dinka teri hujayralarining yangilanishini rag'batlantiradi, ya'ni oshiradi, elastikligini juda ham yaxshilaydi. Buning natijasida yuzga taranglik beradi. Tarkibida 5 turdagi peptid kompleksi mavjud bo'lib, birinchisi niasinamid, ya'ni vitamin B3. Bu terini yengillaydi, terini oqartirib beradigan, terini tiniqlashtirib beradigan va undan tashqari baryer kuchlantiradigan bir mahsulot. Keyingi mahsulot esa hidrolizid kollagen, ya'ni terini chuqur namlaydigan, terini sillolashtiradigan. Ya'ni terini qanaqa qilib sillolashtirish mumkin desanglar, terisida qanaqadir temratkilar tushib qoladigan, terining usti g'idir-bidir bo'lib qoladigan qizlar bo'ladi-yu, aynan o'shalarning yuziga juda ham zo'r tushishi uchun aynan shu mahsulot qo'shilgan qizlar. Tarkibida adenosin bor. Bu ajinlarning asosiy kamaytirib boradigan bir mahsulotlardan biri. Tarkibida yana osmum sanctum mavjud. Bu terini tinchlantiruvchi, har xil qizarishlarni oldini oluvchi va har xil qichishishlarni ham oldini oluvchi bir mahsulot. Undan tashqari tarkibida yana sodium hyaluronat bor. Bu o'zbekchada natriy gyaluronat desak ham bo'ladi qizlar. Terilarni asosiy namlab beradigan, ya'ni namlikni chuqur singdirib beradigan bir asosiy tarkiblardan biri hisoblanadi qizlar. Bundan tashqari yana tarkibida vitamin B12 bor. Bu teri rangini yaxshilash, teriga vitamin berish va terini asosiy shunday qaraganingizda svejiy, yorqin qanaqadir bo'ladi-yu, va yuzi qanaqadir yaxshi porlab turibdi ekan deymiz-ku, so'lg'in bo'lmagan teri. Aynan shu narsalarni terida B12 ham ta'minlab beradi qizlar. Bu mahsulotimizni 20 yoshdan katta bo'lgan har qanday inson, erkak, ayol yosh tanlamasdan bemalol ishlatsa bo'ladi. Faqat buni ishlatayotgan vaqtlarda billa ishlatmaydigan narsalar, kuchli kislotalar bilan, ya'ni har xil HBH, pitchlar bilan ishlata olmaysizlar, ya'ni kislotali narsalar bilan ishlata olmaysizlar. Vitamin S bilan ham ishlata olmaysizlar qizlar. Retinol, retinoidlar bilan ham ishlata olmaysizlar. Shu narsalarga ham e'tibor beringlar. Chunki bir-biri bilan tushmaydigan narsalarni ishlatganingizda bir-birini pahashini yuvib yuboradi va sizlar hech nima surmagandek pulinglar ketganicha qovurasizlar. Shu tarafiga e'tibor berib ishlatganingizda juda ham yaxshi o'zingizlar ham natija olishingiz mumkin bo'ladi. Endi buni ishlatayotgan vaqtingizda eng birinchi qilayotgan ishinglar yuzinglarni tozalash va yuzinglarda hech qanaqa namlik bo'lmasligi. Yuzinglarni yuvib keldinglar, aynan yuz yuvish vositasi bilan yuvganinglardan keyin yuzinglar quruq bo'lishi kerak. Quruq yuzga ishlatishingiz kerak bo'lgan birinchi narsa toner va tonerlarni tarkibida ham hech bo'lmasligi eng muhimi qizlar. Shuning uchun Pedirin mahsulotlarni nima bilan ishlatishingizni bilinglarki, undan yaxshi natija olinglar. Masalan, sizlarning qo'lingizda S vitaminka tonerlar bo'ladigan bo'lsa, sizlar S vitaminka toner bilan Pedirin ishlata olmaysizlar qizlar. Ya'ni demakki toner ham har xil olishimiz kerak.
to'g'ri gap, to'g'ri. Nima uchun S vitaminkali narsa bilan pedirinlarni birga ishlata olmaysizlar qizlar. U toner bo'lsin, krem bo'lsin, serum bo'lsin, hech qizig'i yo'q. O'sha tarafiga ham e'tibor beringlar. O'shaning uchun sizlarga ikki xil toner mutlaqo kerak. Birinchi hialuronli toner, ikkinchisi esa aynan S vitaminkali yoki bo'lmasam qanaqadir retinolli bo'lgan tonerlar bor. Masalan, retinolli tonerlarni retinollar bilan birga qo'llanganinglarda chikko natija olasizlar. Lekin bir-biri bilan tushmasligi yuzingizda qizarish, temperatura berish va namlikni yo'qotish va ba'zi bir qichishlar va yaxshi ta'sir ola olmaslik. Chunki pH bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Buni pH unisiga to'g'ri kelmaydi, bunisi bunisini tortadi, unisi bunisini tortadi va o'rtada ketgan ham vaqtinglar, ham pulinglar qoladi. Shuning uchun agar sizlarning qo'lingizda retinol toner bo'lsa yoki bo'lmasam retinolli biror bir mahsulotinglar bo'lsa yoki bo'lmasam S vitaminkali narsalar bo'lsa, aslo pedirin bilan birga tushmaskan. Yaxshilab bilib olinglar. Endi qilishinglar kerak bo'lgan narsa shu. Yuzinglarni yuvdinglar, yuzinglar quruq va yuzinglarda hech nima yo'q. Va yuzinglarga birinchi qilayotgan ishinglar agar toneringlar bo'lmasa, biror bir namlantiruvchi bo'lgan pet olvasinglar ishinglarga yaraydi. Chunki toner bo'lish shart emas. Pet bilan yuzinglarni yaxshilab birinchi artib olasizlar. Ana undan keyin sizlar ampola yoki serumlarga o'tsinglar bo'ladi. Va bugun sizlar bilan Medicube aynan Yono Pedirin ampola haqida gaplashamiz. Qizlar, agar ball beradigan bo'lsam, 10 balli sistemadan 7,5 ball beradigan bir mahsulotlarimdan biri. Sifati juda ham yaxshi, asosiy terini qarishini oldini olishdan tashqari, buni asosiy tarkibi nima aytaymi? Tarkibida glutasionning borligi va adinozolni ham borligi, qarishga ham qarshi kurashuvchi va dog'larga ham qarshi kurashuvchi bo'lganligida va undan tashqari qizlar, aynan kemiy chaptiklarga, dog'larga, anaqalarga, seksularga, ya'ni har xil yuzdagi sepkillarga va har xil ugrilardan qolgan izlar, har xil narsalardan qolgan izlarga qarshi kurashib, yuzinglarni oqartirishida, tiniqlashtirishida va pedirini ham borligi hisobidan juda ham yaxshi qarishni oldini olib, ajinlarni yoyishga ham yordam berishida qizlar. Demak, hozir buni sizlar bilan birga qo'llanib ko'ramiz. Yana ishlatmasligiga kerak bo'lgan narsa aynan pedirin bilan har xil salisiylni kislotalar bilan ishlata olmaysizlar qizlar. Peach bo'lgan narsalar bilan ham ishlata olmaysizlar. Retinollar yoki retinoidlar, ya'ni retinollar kuchli hisoblanadi, ular bilan ham ishlata olmaysizlar yoki trinoidlar, ular bilan ham ishlata olmaysizlar qizlar. O'shaning uchun ishlatishingiz mumkin bo'lgan narsa agar sizlarda bo'lsa, har xil glutasionlar bilan ishlata olasizlar, niasamid bilan ishlata olasizlar, har xil namlantiruvchi hialuronik bo'lgan narsalar bilan ishlata olasizlar va undan tashqari agar sizlarning qo'lingizda peptid bo'lsa, peptidlar bilan ham birga ishlata olasizlar. Shuning uchun nima bilan ishlatish ham birozgina muhim. Chunki chiroyli natija olishinglar, pulingizga ketganga yarasha yuzingizda yaxshi natija olishinglar ham muhim hisoblangani uchun qizlarjonlar. Endi hozir biz yuzimni birdan pet bilan artib kelganman, vaqtinglarni sarflamaslik uchun. Endi yuzimizga aynan ampulamizdan surib olamiz qizlar. Ampulani ko'rinishi shunaqa shirin, nim pushtirangda. Hidi shunaqa ham atirdeki qizlar, mazza qilib borasizlar. Ayniqsa Versace sepgan qizlar juda ham yaxshi biladi. Versace'ning hidini men juda ham yoqtiraman qizlar. Versace'ning hidiga o'xshab ketadigan bir hidi bor ekan. Versace'dan oq bilan bir pushta aralash katta atirgul bo'ladi-ku O'zbekistonda, o'sha hidi keladi bilsanglar. Aynan keyin ba'zi bir tabiiyki narsalar qo'shilgandir. Bundan ham shunaqa ekan qizlar. Juda ham mazza qilib ishlatasizlar, ishlatgan vaqtinglarda. Ayniqsa yuzida dog'i borki, Medicube narsasini juda ham ko'pi, juda ham yaxshi chiqadi qizlar. Sifati ham yaxshi chiqadi. Ishlatishingiz uchun terilarga juda ham yaxshi singishi ham zo'r. Shuning uchun aytdim hali, bali juda ham yaxshi berganman qizlar. Chunki bilasizlar, ko'p mahsulotda 6,5, 7 ball o'rtasida ko'p o'ynataman. Bemalol 7,5, 8 ballga juda ham yaqin bo'lgan bir mahsulot, sifati ancha zo'r, hidi juda ham zo'r. Bemalol ko'zinglarni shunaqa pastlari bilan bemalol ishlatadigan bir mahsulotinglar. Ishlatgan vaqtingizda pashalab surib tashamaysizlar. Sekin-sekin bostira yuzingizga tarqatinglar. Olasa shunda surib ketmanglar. Surayotgan vaqtinglarda ham qo'linglar bilan shunaqa tepaga osinglar, juda ham yaxshi natija osinglar bo'ladi. Keyin buni qaysi vaqt ishlataylik? Kunduz ishlatish maslahat bermayman aslo. Qanaqa quyosh kreminglar bo'lsin, qanaqa sharoitda bo'lsanglar bo'linglar. Masalan, bo'ladi-yu, hech ham uydan chiqmayman. Unda bo'lish mumkin, lekin haqiqatan ham chiqmasinglar. Lekin mabodo surdinglar va suruvchi do'konga chiqishinglar kerak bo'lib qoldi. O'ta ham quyosh kremi o'ta qalin qo'yib zib etib uyga qaytib kelsanglar bo'ladi. Lekin unaqa surib olingda, bir joylarga chiqay desanglar, tabriklayman, sizlarning yuzinglarga ham qorayib beradi. Vaqt o'tgan sari bu dog'ga olib keladi. Qizlar, men bunaqa deb tushunmaydi. Dog'. Shuni surdim, menga dog' tushdi. Unaqa narsa yo'q qizlar. Dog' bittada bir kun o'zi taqqa etib chiqmaydi. U terining ostida shundoq ham yig'ilib qolgan bo'ladi va o'sha vaqtda yanada terilardan quyosh yaxshi o'tkazib olganinglar uchun u o'rtaga chiqib qoladi. Ya'ni dog' bir marta quyoshga kirib chiqqaninglardan dog' shartta paydo bo'lib qolmaydi. U yillar ichida yoki vaqtlar ichida birikadi. Terining ostida turadi-de, vaqt poylaydi qisqasi. Teringlarni bir kun shundoq quyosh uradi va yaxshi himoya bo'lmaganligi uchun o'sha o'rtaga chiqib qoladi va undan keyin ketishini
Rasa avoriya sarson, rasa pulla ketadi. O'sha bilan ham ketsa mayli, ketmaydigan turlari juda ham ko'p. Endi mana hozir biz pederini yuzimizga surib oldik, to'g'rimi? Ozgina kutamiz. Va kutish anaqasida emasligini bir nimani aytib beraman. Qizlar qisqasi mamnaqa. Koreyada masalan, mamnaqa narsa yo'q. Masalan, bir o'g'il bola umrini oxirigacha o'g'il bola bo'lib davom etsin yoki bir qiz bola umrini oxirigacha qiz bola bo'lib davom etsin degan narsa juda ham kam. U bir inson istasa o'g'il bola qiz bola bo'lsin, xohlasa qiz bola o'g'il bola bo'lsin degan fikrlarga ham birozgina yaxshi qaraydigan odamlar ko'p betda. Yaqinda bir anaqani eshitdimki, qizi bor va hech nima bo'lmaganda aytibdiki, u bir shaxs va istasa katta bo'lganda uni tanlovi xohlasa erkak bo'lsa bo'radi. Qanaqa gap bu? Bilmadim, men unaqa fikrlardan juda ham Alloh asrasin, juda ham uzoqman. Agar sen o'g'il bola bo'lib yashashing kerak bo'lganda, Alloh seni shunday o'g'il bola qilib yaratardi, to'g'ri emasmi? Seni yaratib qo'yibdi, yo'q joydan sen paydo bo'lding va yaratilding. Sen erkak qilib yarata olmayding, bemalol yaratardi. Yaratmadimi? Demak, sen bo'la olmaysan, iloji yo'q uni. Yo'q, lekin shunaqa fikrdagi odamlar ham bor va bu yaqin atrofingdan bo'lishi ham qo'rqinchli. Endi men unaqa masalalarga ko'p aralashib anaqa qilib ketish xohlamayman, lekin o'z quloqlarim bilan dim eshitganimdan keyin dedim keyin shunaqa qizlar hozir mana pederini surib oldik, ozgina kutdik va orqasidan qilishimiz kerak bo'lgan narsa pederi. Voy, glutatsion. Go'zal bo'ling. Yarqillab keting. Yarqillab keting nima degani qizlar? Menda gap ko'p terasa. Shunaqa yuzinglarga sekin ko'p bo'lish shart emas qizlar. Ozgina olib, sekin tarqatasizlar, sekin. Shunaqa. Ya, sizlarga o'tgan safar aytdim, narsa surganim uchun nimaga og'zim ochib yotdi. Yopib shu burnimga nimadir kirdimi, rasman shunaqa bo'lib qoldi, g'ashim kelib. Qisqasi qizlar, aynan pederin bilan sizlar bemalol namlantiruvchilarni, glutationlarni, niacinamid yoki bo'lmasam har xil peptidlarni ishlata olasizlar va faqat kechqurun ishlatinglar qizlar. Kunduzi ishlatishni juda ham maslahat bermayman qizlar. Ya'ni ham tabiiyki bu sizlarning xohishinglar, lekin iloji bo'lsa ishlatmaganinglar ma'qul qizlar jonlar. Agar sizlarning yuzingizda qora ishlar bo'ladigan bo'lsa ham bemalol 3-haftadan 4-hafta o'tayotgan vaqtida sizlar aynan glutation bilan, aynan bu pederinni ishlatgan vaqtinglarda juda ham yaxshi natija olishinglar mumkin qizlar. Masalan, pederinni har xillari bor. Hozir 1 minut kutib tursanglar, men sizlarga yana bitta ishlatgan pederinni ko'rsataman qizlar. Qizlar joylar, mana ko'ringlar hozir. Lejurani shunaqa pederini, bu tugadi qizlar, buni ichida umuman yo'q. Endi hozir boshlagan pederinim. Bu ham juda ham yaxshi. Agar qizlar pederini ham mamnaqasiga birozgina qaranglar. Meni ajinim bor, ajinimni anaqa qilishni xohlayman. Yuzimni baryerini yanada kuchlantirishni xohlayman desanglar, asosiy qarishga qarshi narsa olaman desanglar, bu pederini olasizlar. Agar yo'q, yuzimda dog'im ham bor, dog' bilan billa dastaklashni xohlayman desanglar, bu pederini olasizlar. Pederini ham bir-biridan farqi bor. Lekin ishlatilish tarzi bir xil, bir-biri bilan, ya'ni buni ishlatganingizda masalan, buni ishlatgan vaqtingizda bemalol salitsev yoki ich-pich tushadi degani emas. Bu bilan tushmaydigan narsa mutlaqo bu bilan ham tushmaydi. O'shaning uchun buni ishlatayotgan vaqtingizda is vitamin kali narsalar bilan ishlata olmaysizlar buni ham. Buni ham shunaqa. Yoki bo'lmasam retinollar bilan ishlata olmaysizlar. Buni ham. Keyin har xil salitsev asidli kislotali narsalar bilan yoki bo'lmasam bor masalan anaqani ordinariyda narsalari. O'shalar bilan ham ishlata olmaysizlar qizlar. Ko'p narsasi bilan tushmaydi uni ham. O'shaning uchun ishlatayotgan vaqtingizda nima bilan tushmasligini ozgina bilib ishlatsanglar, yanada yaxshi natija olasizlar. Chunki dog'liga qarshi kurashadi, ajinlarga qarshi kurashadi. Terilarni oqartiradi. Chaptay, seksu yoki bo'lmasam har xil kemiyalarga qarshi juda ham chiroyli bir kurashib beradigan bir mahsulotlardan biri. Balini berdim qizlar. Endi ishlatayotgan vaqtingizda qanday ishlatamiz? Qizlar, buni ishlatayotgan vaqtingizda agar sizlarning yuzinglar quruq bo'lsa va yoki o'rta bo'lsa, o'ta ta'sirchan bo'lmasa, haftada 3 kun ishlata olasizlar. 3 kun bemalol ishlata olasizlar. Lekin agar sizlarning yuzinglar yog'li, haftada 2 marta ishlata olasizlar. Lekin mutlaqo ishlatinglar, chunki sifati chindan ham zo'r, juda ham maza qilasizlar. Agar teringlar o'ta allergik bo'lsa, shetinglarga yoki bo'lmasa quloqinglarni shetinglarga mutlaqo bir test qilinglar qizlar. Masalan, men aytdim yoki kimdir aytdi deb emas, olinglar.
Shuni olib turib shetinglarga test qilinglar. Test qilib turib, sizlarni teringlarga tushsagina olib ishlatinglar uni. Teringlarga tushmaydigan narsani olib turib bir nimalar qilib o'tirmanglar. Teringlarga tushmasa, u bugunga sog'a qilasizlar, keyin bir nima qilasizlar. Lekin asosan juda ham ko'pchilik yuziga tushadi. Allergiya bergan odam hali hech eshitmadim degani kimgadir mutlaqo anaqa bo'lib qolmaydi degani emas. O'sha tarafiga ham e'tibor berasizlar. Endi masalan, buni ishlatayotgan vaqtingizda haftada buni ishlataman, lekin retinol ham ishlatishim kerak degan qizlar bor, xuddi mendaqa. Agar retinol bilan birga ishlatayotgan vaqtingizda yog'li yuz bo'lsanglar, haftada dushanba kuni deylik retinol ishlatinglar, seshanba kuni bemalol anaqani ishlatasizlar, bu anaqani pederinni, keyin chorshanbani boshqa mahsulot bilan, payshanbani yana retinol, jumani yana pederin o'shanday qilib ishlatinglar. Yuzingizga juda zo'r bir bomba bergan bo'lasizlar. Endi deylikki sizlarda glutatsion yo'q. Masalan, bo'lmasligi mumkin. Shunaqa bir glutasionli ampulingiz yo'q. Glutasionli ampulingiz yo'q bo'lsa, bemalol buni ishlatayotgan vaqtingizda bu bilan birga aynan shunaqa yoki niacinamidlar yo'q, shunaqa bir hialuronli serum yoki ampula ishlata olasizlar. Endi hozir biz nima dedik? Rasa bomba yasaymiz dedik. Demak, bomba yasayotgan vaqtimizda hialuronimizni ham ozgina olamiz va terimizga tarqatamiz. Bu nima qilib beradi? Juda ham yaxshi namlik bombasi berganligi uchun pachaq bo'ladi yuzimiz, ya'ni pachaq nima? Yorqin, chiroyli, kelishgan. Shunda irilarning oldida yosh bo'lib turasizlar, keyin kuyib kina qoladi ya'ni. Qizlar keyin yana bitta narsa aytay, ayniqsa peshonasiga tez ajin tushayotgan qizlar, mimik bilan ishlaganinglarda rassa peshonamda problema chiqyapti deydigan qizlar, pederin ishlatib yuringlar retinol bilan. Doim kechqurun ishlatishga mutlaqo yo retinollar yoki pederin ampula yoki serumlaridan foydalanib yuringlar yoki kremidan. Masalan, deylik retinolli krem ishlatyapsizlar, peptidli biror bir serum qo'shib olinglar yoki masalan hialuronli. Mutlaqo peshonanglar uchun buni ishlatishinglar kerak. Endi yuzinglar uchun ham kerak, lekin bilasizlarki peshonadagi ajin bitada ko'rinadi va keyinchalik ham asosiy tuzalmaydigan narsa peshona qizda. Chunki peshonada yog' yo'q qizda. Bilasizlar. Yog' nima? Terini asosiy ko'tarib turuvchi narsa. Shuni hisobida agar bu bir shunaqa bir chuqur ajin bo'ldimi, uni to'g'rilash juda ham qiyin. O'shaning uchun ham ishlatib yurgan narsalarni birozgina e'tibor bilan, xohlagan narsani xohlagan payt part olib tashlamasdan, birozgina reja bilan ketsanglar, yanada yaxshi natija ola olsanglar bo'ladi. S vitaminka ishlatayotgan qizni mutlaqo haftani bir kunida S vitaminka ham olib qo'yinglar. Chunki maza qilib ishlatasizlar. S vitaminkalarni ham bilasizlar, terilarni asosiy yorqinlashtiruvchi, terini dirk qiluvchi. O'shaning uchun buni oldim degani S vitaminka nima qilsam endi deb o'tirmanglar. Uni ham bemalol xohlasanglar kunduz ishlatsanglar bo'ladi, faqat kunduzi ham o'ta oftobga chiqib ketmasinglar. Mana hozir hialuronli narsamizni ham ishlatib bo'ldik yuzimizga. Qizarishdan oldin oladi, juda ham chiroyli bir natija olsa bo'ladi. Endi hozir yuzimizga krem suramiz qizlar. Biroz bu nima problema? Hozir krem ishlatayotgan vaqtimizda menda bor krem, Medicube shunaqa bir kremi, sifati juda ham yaxshi, juda ham yoqdi menga, yuzimni oqartirishga, yuzimni tiniqlashtirishga, hidi ham juda ham yaxshi va qanaqadir gantisi juda ham yaxshi. Hidi-ku juda ham zo'r. Hidga bal bersam, unda 9.5 bal beraman qizlar. Ana shu darajada zo'r. Ha, hid degandek. Medicube aynan shu anaqasiga, serumiga agar bal berish kerak bo'lganda 10 bal berasiz edim hidi bo'yicha. Hidi juda ham zo'r qizlar, juda ham yoqtirdim hidini. Aynan kollagenli kremimizni bilasizlar, yuz tashash zonalari bor. Quloqqa shunisi, shiti va asosiy line va shu joy. Mana shu joy ham problema bilasizlar. Keyin shu. Endi buni tarqatib chiqamiz qizlar. Qizlar jonlar, demak hozir bugun sizlar bilan gaplashgan narsamiz aynan Medicube shunaqa bir mahsuloti. Juda ham sifati zo'r, juda ham maza qilib ishlatasizlar qizlar. Agar sizlarda shunaqa kreminglar bo'lsa, bu bilan bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Ikkalasi ham Medicube ga tegishli.
Agar yo'q bizda boshqa namlantiruvchi bor desanglar, u ham bo'ladi. Agar yo'q, men aynan buni shunaqa bir glyutationlar bilan birga ishlatmoqchiman desanglar, bo'ladi. Yoki biror bir shunaqa bir namlantiruvchilar bilan ishlataman desanglar ham bo'ladi qizlar. Juda ham yaxshi natija olasizlar. Agar yanada tushunmagan narsalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol yozishinglar. Telegram, Instagram yoki bo'lmasa YouTubedan yozsanglar bo'ladi qizlar jonlar. Videomni ko'rganinglar, vaqt ajratganinglar uchun kattakon rahmat. Agar videom yoqqan bo'lsa, like bosishni, kommentariya yozishni unutmanglar qizlar.